bsh u ko'zni qamashtiradigan go'zal qizlarning g'amzali nigohlarini ham sezardi o bular bilan muomala qilish uchun qanchalar pul kerak a gersud buni juda yaxshi bilardi u bir vaqtlar shunaqa sho'xliklar ham qilgandi bunga ham ancha muncha bo'ldi ya qayerdadir soat to'rtga zang urdi gersod garchi hali vaqt erta bo'lsa ham uyga qaytishga qaror qildi gersud mabodo uyga barvaqtroq qaytsam keri kunni yana laqillab o'tkazibsan deb shubhalanadi degan andishaga ham borardi u uyiga tezroq qaytishini o'ylamasa ham vaqt juda sekinlik bilan o'tardi uyda esa o'z öz ixtiyori o'zida bo'lardi tebratma stulga cho'kib gazetalarni o'qiy olardi uyida shovqin suronli sertashvish brodveyning chalg'ituvchi manzaralari ko'ziga ko'rinib turmasdi da uyida gazetalar bo'lardi gersvud shundan keyin uyiga ketdi kerri uyda yolg'iz tugayotgan kunning xira yorug'ida mutolaa qilib o'tirardi ko'zingni ishdan chiqarasan dedi gersud uni ko'rib gersud paltosini yechgach bugungi voqealarni unga aytib berishni o'ziga ma'qul ko'rdi men o'tkir ichimliklarning bitta ulgurji omborida bo'ldim dedi u o'sha yerga joylashsam ajab emas juda ham soz bo'lardi da ha yomon bo'lmasdi gersud uning gapiga qo'shildi Gersud har ku'ni kechqurun muyulishdagi kioskaning yonidan o'tayotib undan evening world va Evening Sun gazetalarini sotib olardi u hozir ham qo'lida gazetalar bilan kerrining yonidan to'xtamay o'tib ketdi Gersud tebratma stulni radiatorga yaqinroq surib oldi da chiroqni yoqdi shundan keyin ishlar yana kechagidek ketaverdi U gazetalardagi xabarlarni yutoqib o'qirgan mashaqqat va tashvishlari xuddi o'shalarga o'tib singib ketayotganday bo'lardi gersud biror yoqqa borishni mo'ljallab qo'ya qolmaganidan ertasiga unga juda ham og'ir bo'ldi gazetalarning e'lonlar bo'limida o'qiganlarning ularni ertalab soat o'ngacha o'qigandi bari unga to'g'ri kelmasdi gersud ish axtarishga borish zarurligini sezib tursa ham shuni o'ylagandayoq seskanib ketardi qayga ham borardi ro'zg'orga pul tashlab ketish esingdan chiqmasin deb qo'ydi kerri pinagini buzmay oiladagi taomil bo'yicha gersvud har haftada ro'zg'orga o'n ikki dollar berardi gersvud kerrining so'zlarini eshitgandan keyin xo'rsinig'ini ichiga yutib hamyoniga qo'l cho'zdi shunda uni yana qo'rquv bosdi u yonidagi ozginagina pulidan hadeb olyapti boshqa yoqdan kelib tushib turmayaptiku oxiri nima bo'larkin a derdi gersud ichida o'ziga o'zi bu yog'iga chek qo'ymasa bo'lmaydi shunday bo'lsa ham u keriga hech nima demadi puldan og'iz ochib uni g'ulg'ulaga solib qo'yganini kerrining o'zi ham payqab turardi ko'p o'tmay har bir xarajat halokat bilan baravar bo'ladi xo'sh mening aybim nimada derdi kerri ham o'z holicha nima uchun men bunchalik qiynalishim kerak kerakgersud ko'chaga chiqib yana bradviy tomonga yo'naldi qaga yo'l olishi lozimligini o'ylab olishi kerak edi biroq ko'p o'tmay u o'ttiz birinchi vestibuli juda ham shinam edi gersvud chamasi yigirma kvartaldan beri piyoda piyodakyotganidan badaniga sovuq o'tgandi o'tgandisartaroshxoaga kirish kerak gersvud shunday ahd qildi u shu tariqa vesubulda o'tirishga bahona topdi vaqt yana juda sekinlik bilan o'tib gersud uyiga ertaroq qaytdi bir necha kun shu arfozda o'tdi har safar gersudni ish qidirish zarurligi qiynar u har kuni uydan shu maqsadda ko'chaga chiqar biroq bunga toqati yo'qligi umidsizlik va nomus uni yana mehmonxonaga quvar bu yerda u soatlab bekordan bekor o'tirardi shundan keyin surunkasiga 3 kun bo'ron quturib gersvud mutlaqo uydan chiqa olmadi. hammasi bir kuni kechga yaqin laylak qor yog'ishidan boshlandi u ertasiga ertalab ham yog'ardi biroq kuchli shamol turganidan keyin gazetalarda xaloyiq yaqinlashayotgan bo'rondan ogohlantirildi yemakxonadagi deraza oldida ko'chaga yoyib qo'yilgan oppoq qor ko'rpasini tomosha qilib o'tirardi men bugun shaharga olmayman shekilli dedi u nonushta qilishayotgan şey paytlarida kerriga gazetalardagi gaplarga qaraganda bugun bo'ron bo'larmish menga bugun yana ko'mir olib kelishmadi dedi kerri u ko'mirni qoplab olardi borib nima gapligini bilib kelaychi dedi gersud umrida birinchi marta qarashishga otilib u uyda qolish uchun bunchalik mehribonlik ko'rsatayotgandi qor bir kechayu bir kunduz yoqqanidan shahardagilar transportning deyarli bari yurmay qo'yganidan qiynalisha boshladi gazetalarda nyu yorkdagi kambag'allarning ayanchli ahvolda qolganlari to'g'risida o'xshatib yozilgan maqolalar chiqib turardi gersud bo'lsa radiatorning yoniga o'tirib olib gazetalardan boshini ko'tarmasdi u ish qidirishni xayoliga ham keltirmaslikka urinardi butun ishlarini to'xtatib qo'ygan dahshatli bo'ron uni bu zaruratdan xalos etgandi gersud tebratma stulda maza qilib oyog'ini tdi uning boqi beg'amligi esa kerrini vahimaga solardi kerri bo'ron qanchalik quturishidan qat'iy nazar gersudning bunchalik bemalol o'tirishidan unchalik rozi emasdi gersud ko'rpasiga qarab oyoq uzatmayotgandi da gersud bo'lsa o'qigan o'qigan kerri esa unga mutlaqo parvo qilmay ro'zg'or ishlarini qilar xalaqit bermay deb iloji boricha kam gapirardi ertasiga ham indiniga ham qor tinmadi keyin hatto juda ham sovib ketdi Gersut gazetalardagi gaplarga ishonib uydan qimirlamasdi biroq kerriga u buda qarashaman deb turardi bir marta kerrining o'rniga go'shtga boshqa safar oshko'kka borib keldi bu arzimas ishlar unga sira ham malol kelmasdi bular uning kunim bekor o'tayotgani yo'q ku bunaqa havoda do'konma do'kon yurish hazilakam ishmi deb o'ylashiga asos berardi to'rtinchi kuni havo ochilib gazetalar bo'ron to'xtaganligini xabar qildi shunda ham gersud ko'chalardan baribir yurib bo'lmasa kerak deb o'zini yupatib uyda o'tiraverdi u peshin bo'lgandagina gazetalarni yig'ishtirib yo'lga otlandi havo sal iligan bo'lsa ham yo'lkalar bir holatda edi gersod o'n to'rtinchi ko'chaga burilib tramvayga o'tirdi da bradveygacha bilet oldi u gazetada perl streetdagi bir mayxona xususidagi e'lonni uchratgandi biroq bredvey sentral mehmonxonasiga yaqinlasharkan birdan aynib qoldi u yerga borishdan nima foyda dedi qor bilan loygarchilikka qarab baribir sherik bo'lib olmayman. ilinj yo'q chuk. tusha qolganim ma'qul shundan keyin tramvaydan tushib qoldi mehmonxonaning vestibulida yana kresloga cho'kib nima qilsam ekan deb o'yga botdi gersvud issiq joyga kirib olgandan xursand bo'lib o'tirganida vesyublga yaxshi kiyingan bir jentlmen kirib xotirasini sinab ko'rmoqchi bo'lganday to'xtab gersvudga sinchiklab tikildi da yaqinroq keldi gersvud chikagodagi ge, poygachi otlar saqlanadigan katta saysxonalarning egasi bo'lgan Mr. karjilni darrov tanidi bu odamni oxirgi marta Kerry havaskorlar spektaklida qatnashgan kuni ko'rgandi u ana shu karjil xotini bilan kelib so'rashib ketganini esladi gersud qattiq hijolatda qoldi shu damda uning ko'zlaridan og'ir ahvolda qolganligi sezilib turardi iye bu deb yubordi mister karjil u o'zining sobiq oshnasini tanidi biroq ilgariroq tanimaganiga achindi nega deganda de, taniganida hozir unga ro'para kelmagan bo'lardi ha menman dedi gersvud ahvollaringiz yaxshimi juda yaxshi javob berdi karjil nimalar haqida gaplashsamikan deya bosh qotib siz Yo, shu mehmonxonaga tushdingizmi yo'q shu yerda bir odam bilan ish yuzasidan uchrashmoqchi edim sizni chicagodan ketib qolibdi deb eshitdim qayoqqa ketgan ekansiz a rosa boshim qotdi da o men bu yerda ko'pdan beri turibman dedi gersud ichida suhbatdoshidan tezroq qutulishni o'ylar ekan. ishlaringiz yaxshi ketyaptimi ishqilib zo'r juda xursandman dedi Mr. karjil ular bir necha soniya bir birlariga hijolatda qarab qolishdi xo'p men tepaga chiqaman kutib turishuvdi dedi Mr. karjil axiri salomat bo'ling. gersvud xayr deganday bosh irg'adi la'nati deb go'ldiradi u eshik tomon yurarkan shunaqa bo'lishini o'zim ham biluvdim a bir necha kvartaldan o'tgach soatiga qaradi soat endigina 1.30 bo'lgandi u zo'r berib ish qidirib yana qayerga borsamikan deb bosh qotira boshladi havoning mazasi yo'qligidan gersvudning tezroq uyga qaytgisi kelardi u nihoyat oyoqlariga suv o'tib muzlaganini sezgach tramvayga chiqqandi tramvay uni ellik to'qqizinchi ko'chaga eltib qo'ydi unga qayoqqa borsa ham baribir edi gersvud vagondan tushdi da orqaga 7-chi avenyu tomonga qarab yurdi biroq ko'chada loygarchilik avjida bo'lganidan bemaqsad aylanib yurish malol kelardi gersvud shamollab qolgandek sezardi o'zini u muyulishga borib janub tomonga boradigan tramvayni kuta boshladi ha bunaqa kunda ko'chada uzoq yurib bo'lmaydi. bo'lmaydi. Uyiga jo'namasa bo'lmaydiugo gersud uchdan o'n besh minut o'tmayoq uyga qaytganidan hayron bo'ldi h rasvo gersud shunday deya oldi xolos keyin pidjagini yechdi oyog'iga boshqa narsa kiydi kechasi gersudni qattiq bezgak tutdi u hinin ichdi u ertalabgacha borib kelgandan turgan gapki kechgacha ko'chaga chiqa olmadi gersud kasal paytida hech narsaga yaramay qoldi buning ustiga ko'rinish ham bir holatda edi u rangi qanaqaligini bilib ham bo'lmaydigan qandaydir holatda sochlari to'zilgan holda yotardi Sonik ko'zlari g'amgin boqqanidan hozirda deyarli cholga o'xshab qolgandi Keri bularning barini ko'rib turganidan qo'lini qovushtirib turgisi kelmasdi albatta gersvudga qarishib, unga xayrixoh bo'lishni istasa ham nimadir uni gersvudga yaqinlashtirgisi kelmasdi kechqurunga borib gersudning shunaqangi mazasi qochdiki kerrining o'zi unga yotishni taklif qildi bugun yolg'iz yota qol dedi kerri maslahat solib ancha o'zingga kelib qolasan men hozir joyingni solib beraman ma'qul gersu ge uning gapiga rozi bo'ldi kerri joy solish bilan ovora bo'larkan kuyunganidan o'ziga o'zi buyog'i nima bo'larkin shunaqayam tirikchilik bo'ladimi derdi gersud kunduzi radiatorning yonida bukchayib gazeta o'qib o'tirganida kerri uning yonidan o'tib ketayotib qarab qo'yganida peshonasi tirishib ketgandi yemakxona singari unchalik issiq bo'lmagan mehmonxonaga chiqdi yu deraza yonidagi stulga o'zini tashlab yig'lab yubordi nahotki umrining oxirigacha bekorchilikdan bo'shamay va xotinga parvoyi falak bo'lgan ana shu erkak bilan o'tib ketish peshanasiga bitgan bo'lsa butun yoshligi ana shunaqa katalaklarda o'tib ketadimi u axiyri gersudning oqsochiga aylanib qoldi ku u yig'layverib ko'zlari qizarib ketganidan joy soli bo'lib chiroqni yoqqanida gersud buni payqab qoldi senga nima bo'ldi kerri deb so'radi u xotiniga sinchiklab tikilib gersudning ovozi xirillab chiqar sochlari paxmaygandi bu esa uni battar xunuk hech nima kerrining javobi zo'rg'a chiqdi. Yig'ladingmi? Xayolimga ham kelgani yo'q gersod bu ko'z yoshlari unga bo'lgan sevgi tufayli to'kilmaganligini fahmlab turardi yig'ining kerak yo'q dedi u joyiga yotarkan mana ko'rasan hammasi yaxshi bo'lib ketadi gersvud ikki kundan keyin oyoqqa bosgan bo'lsa ham havo chatoqligidan uyda qoldi italiyalik gazetfurush unga har kuni gazeta olib kelar gersvud bo'lsa ularni o'qigani o'qigandi gersud shundan keyin yana bir necha marta shaharda bo'ldi biroq eski tanish bilishlaridan ba'zi birlarini ko'rib qolganidan mehmonxonalarning vesubillaridan o'zini endi bemalol seza olmasdi u endi uyiga ertaroq qaytar borib borib o'zini ish qidirayotganga solmay ham qo'ydi qish fasli ish qidirish uchun qulay fasl emasdi gersud kun uyda o'tirganidan kerri ro'zg'or ishlarini qanday olib borayotganini ham ko'rib turardi albatta kerri uy bekaligini juda o'rniga qo'ya olmasligi tejab tergashga uncha bilimdon emasligi gersudning e'tiboridan chetda qolmadi ilgarlari ya'ni pul ber deyishlari gersvudga azobga aylanmagan paytlarda hech nimaning farqiga bormasdi endi esa uyda bekor o'tirganidan haftalar ko'z ochib yumguncha o'tib ketishidan hayratlanardi kerri bo'lsa har seshanba kuni pul so'rardi seningcha tejab tergab kun ko'ryapmizmi deb so'radi gersvud seshanbalardan birida men iloji boricha amallayapman javob berdi kerri shu bilan gap tugadi ertasiga Gersut yana so'radi sen genzevurd bozoriga kech borganmisan bunaqa bozor borligini endi eshitishim kerri ro'y rost bo'yniga oldi ana xolos odamlar bo'lsa u yerda narsalar ancha arzon bo'ladi deyishyapti de kerri uning bu yo'rig'iga parvo ham qilmadi uni bunaqa narsalar qiziqtirmasdi bir funt go'shtni qanchaga olasan deb qoldi gersut unga bir kuni narxi har xil bo'ladi javob berdi kerri misol uchun qovurmaning go'shti bir funti yigirma ikki sent turadi bu juda qimmat emasmi ish qilib? gersud har kuni keridan uni qanchaga olding buni qanchaga olding deb so'rashini qo'ymasdi qo'ying bora bora bu uning kasaliga aylandi gersvud narsalarning narxini bilib olib sira ham esdan chiqarmasdi u shular bilan bir qatorda yaxshigina dastyor chiqib qolgandi bunda hammasi mayda chuyda narsadan boshlandi bir kuni kerri shlyapasini kiyayotganida ke gersvud uni to'xtatdi qayoqqa kerri non do'koniga javob berdi u xo'p desang men borib kelaman taklif qildi gersvud kerri jon deb rozi bo'luvdi gersvud nonga ketdi gersud har kuni kechqurun muyulishga gazeta olgani chiqishidan oldin kerridan so'rardi aytvoradigan biror ishing yo'qmi Keri bora bora uning dastyorligiga o'rganib qoldi biroq buning evaziga har haftada oladigan 12 dollardan ayrildi bugun menga ro'zg'orga pul bergin dedi u bir seshanba kuni ertalab senga qancha kerak deb so'radi gersud Keri bu savolning ma'nosini juda yaxshi tushundi besh dollar javob berdi Keri. ko'mirdan qarzor bo'lib qoluvdim oradan pichi o'tgandan keyin yana seshanba kuni Gersot tilga kirdi muyulishdagi italyalik ko'mirni arzonroq sotayotganga o'xshaydi u satilini 25 sentdan beradi shekilli men o'shandan olaman endi Keri uning bu gapiga parvo ham qilmadi yaxshi deb qo'ydi keyin esa eriga bemalol ish buyuraverdi joj ko'mirimiz qolmadi yo bo'lmasa joj tushlik ovqatga go'sht olib kelgin derdi gersod nima kerakligini yaxshilab bilib olgandan keyingina mayda chuydalarni xarid qilishga ketardi biroq tejash orqasidan qurumsoqlik ham yetib keldi men yarim funtgina mol go'shti oldim dedi bir kuni jorj gazeta ko'tarib qaytarkan menimcha doimo ortib qoladi ku mana shunaqa yaramas ziqnalik kerrining joniga tegkandi. bu uning nafsoniyatiga tegib tabini xira qilgani qilgandi o odam ham shunaqa yomon o'zgarib ketarkanmi gersud kun bo'yi uyda qimir etmay o'tirib gazetalarni o'qigani okuyen, o'qigandi unga olamning hech qanaqa qizig'i qolmagandek ko'rinardi u mabodo havo yaxshi bo'lgan paytlarda ham ahyon ahyonda ko'chaga chiqar o'shanda ham odatdagiday soat o'n bir bilan to'rtlarning orasida to'rt besh soatgina aylanib kelardi kerri bularning barini ko'rib yurarkan jirkanib nafrati kelardi gersud mushkul ahvoldan qutulish chorasini topolmagandan keyin butunlay hafsalasi pir bo'ldi qo'ydi yonidagi puli kun sayin kamayib borardi unda endi bor yo'g'i 500 dollar qolganidan xuddi ana shu mablag' uni umrbod muhtojlikdan saqlaydigandek unga mahkam yopishib olgandi hamma vaqt uyda o'tiraverganidan durustroq kiyinishning hojati yo'q degan fikrga kelib ustiga eskiroq biror narsa tashlab olardi u havo aynigan paytda birinchi marta xarob kiyingan biroq o'shanda kerridan uzr so'rashni o'ziga yeb ko'rgandi bugun havoning juda ham mazasi yo'q shuning uchun eskiroq narsalardan kiya qoldim degandi o'shanda keyin esa bu unga odat bo'lib qoldi ilgarlari soqolni 15 sentga oldirib ustiga 10 sent choy puli beradigan odati bor edi ishi orqaga keta boshlagandan keyin choy pulini 5 sentga tushirib qo'ydi keyin esa uni butunlay yo'qqa chiqardi oradan biroz vaqt o'tgach soqol faqat 10 sentga olinadigan sartaroshxonaga qatnashni ma'qul ko'rdi u yerdagi ustalar soqolni binoyidik olishlariga ishonch hosil qilgach kanda qilmay borib turdi ko'p o'tmay har kuni soqol oldirmaydigan bo'ldi avvaliga kunora so'ngra ikki kundan keyin borib borib esa haftada oldiradigan bo'ldi shanba kunlari uning soqoli juda ham o'sib ketgan bo'lardi bu odam o'ziga hurmatni yo'qota borgani sari kerrining ham unga bo'lgan hurmati kamayib bordi gersudga nima bo'lganiga kerrining sira ham aqli bovar qilmasdi bo'lmasa uning yonida hali ham picha puli kiyaman desa kiyimi bor edi gersud durustgina kiyingan paytlarda kishi ko'ziga hali ham binoyidek ko'rinardi geri... chikagoda tirikchilik yo'lida qanchalar kurash olib borishga majbur bo'lganini bir daqiqa ham unutmas ish qidirishni sira qilmay mashaqqatlarga bo'yin egmaganligi ham yodida edi gersud bo'lsa biror narsa qilishga urinib ham ko'rmasdi u hatto gazetalardagi e'lonlarni ham o'qimay qo'ygandi provardida bir kuni kerining toqati toq tok bo'lib gersudni uzib oldi qovurmaga muncha ko'p yog' solmasang deb qoldi oshxonada iversib yurgan gersod nimaga bo'lardi mazaliroq bo'lsin da javob qildi keri yog' hozir juda ham qimmatlashgan ming'illab qo'ydi gersod o agarda ishlaganingda bunga e'tibor qilmagan bo'larding keri unga e'tiroz bildirdi gersudning dami ichiga tushib ketib gazetalarning yoniga qaytdi shunday bo'lsa ham kerrining javobi anchagacha miyasini o'ymalab turdi bunaqa qattiq gapinidan birinchi eshitishi edi kerri o'sha oqshom o'ziga mehmonxonaga joy solib yotdi bu g'alati ish edi gersud yotoqqa kirib odaticha chiroqni yoqmay o'rniga cho'zildi u shundagina kerri yo'qligini payqadi ajab dedi ichida de gersvud balki u kitob o'qiyotganidan hali yotmagandir gersvud shundan keyin kerrini boshqa o'ylamay o'sha zahotiyoq ko'zi uyquga ketdi da xotini yonida yo'qligiga tong otganida ishonch hosil qildi buni qarangki ana shu narsa ham hech qanday g'idi chiqarmadi kerri ertasiga vaqt allamahal bo'lib qolganda bugun negadir boshim og'riqroq turibdi yaxshisi o'zim yota qolay deb qo'ydi ixtiyoring dedi gersvud kerri o'ziga joy solib yota berdi garchi bu gersvudga qattiq tarsaki bo'lsa ham u lommim demadi mayli o'zi yotaversin gersud shunday qarorga kelsa ham ixtiyorsiz ravishda qovoq tumshug'i osilib ketdi o'ttiz oltinchi bob qiyalikda omad sharpasi nyu yorkka rojdestvo bayrami arafasida qaytib kelishgan er xotin venslar kerrini eslaridan chiqarishmagandi biroq kerri ularga adresini aytmaganidan Mrs. Vance yo'qlab bora olmadi. kerri gersud bilan 78-ko'chada turishganda Mrs. Vance ga xat yozib turdi negaki tabiatiga shu ish ma'qul kelgandi biroq 13 ko'chaga ko'chib o'tishgach dugonam ishimiz orqaga ketganini fahmlab qoladi deb o'lguday qo'rqqanidan churq etmaslik chorasini izlay boshladi kerri buning ilojini topa olmaganidan keyin yuragi tuzdek achissa ham missis vensga xat yozishni bas qildi missis vens bo'lsa kerrining sukuti sababini bilolmaganidan nyu yorkdan ketib qolgan bo'lsa kerak endi ko'rishimiz mahol degan xulosaga kelgandi shuning uchun ham u ko'chaga shunchaki u bu olgani chiqib o'n to'rtinchi ko'chada kerriga to'qnash kelib qolganida hayratdan yuragi paq yorilayozdi kerri ham o'sha yoqqa u olgani ketayotgandi voy missis uiller o'zingizmisiz ishqilib deb yubordi missis vens kerriga boshdan oyoq ko'z yugurtirib qaylardan so'raymiz nega bir marta ham uyimizga kelmadingiz sizlarga nima bo'ldi ekan deb rosa boshim qotdi ochig'i men sizni ko'rganimdan juda xursandman kerri shu topda ham suyunar ham juda xijil edi nega deganda missis vensni juda bemavrid uchratgandi da biz shu yerdan sal narida turamiz hozir qayerda turibsizlar ellik sakkizinchi ko'chadagi ikki yuz o'n sakkizinchi uyda javob berdi missis vens bu yettinchi avenyuning deyarli muyulishida xo'sh biznikiga borasizmi endi Mrs. vens yana qaytarib so'radi albatta kiraman kerri va'da berdi o'laygar sizni ham juda ko'rgim keluvdi buni allaqachon qilishim kerak edi shuning uchun ham chin so'zim sizdan uyatliman ammo sizga aytsam qayerda turibsizlar Mrs. vens uning so'zini bo'ldi 13 ko'chadagi 112 uyda g'arb tarafda Keri arang yurak yutib javob berdi o unda juda yaqin ekan ku deb yubordi Mrs. vens ha Keri uning gapini tasdiqladi biznikiga bir kun kirishingiz kerak ja o'zlaringiz ham kirib turibsizlar da missis vens undan yanagina ekan kulib yubordi Mrs. Vance shunday bo'lsa ham suhbat asnosida Kerry juda o'zgarib ketganligini payqab oldi ustiga ustak adresi yangi bo'lib qolgani hozir ancha qiynalib qolishgan bo'lsa ajab emas Mrs. Vance shunday fikrga keldi U kerrini harqaray juda yaxshi ko'rganidan qo'yarda qo'ymay sudrab ketdi bir nafasga magazinga kirib chiqaylik deb iltimos qildi u qaytadan topib olgan dugonasini qo'ltiglab olib kerri uyiga qaytib kelganida gersvud odaticha tebratmas stulda gazeta o'qib o'tirardi u endi o'zini sira ham o'ylamas dunyoni suv olsa to'pig'iga chiqmasdi soqolning ham olinganiga kam deganda to'rt kun bo'lgandi missis vens birdan kirib qolib uni shu ahvolda ko'rganda nima bo'lardi ya ko'daot qoydi kerrkerri ma'yus bosh chayqab qo'ydi bunaqangi ahvolga ahvolgachidab bo'lmasdi tushlik qilib o'tirishganida kerri alamini ichiga sig'dirolmay gersuddan so'radi senga joy va'da qilishgan ombordan hech dom darak bormi esingdami me? menga bir aytib ku undan hech narsa chiqmadi javob berdi gersvud ularga bu sohada tajribasi bo'lmagan odamning keragi yo'q ekan keri boshqa gap aytishga majoli kelmasligini sezib gapni bas qildi bugun missis vensni ko'rib qoldim deb qo'ydi u oradan picha vaqt o'tgach rostanmi gersvuddan nido da chiqdi ha ular yana nyu yorkda ko'rinishi juda vahimali nachora erining hozircha yonida puli bo'lgandan keyin qancha yasan tusan qilsa bo'ladi dedi gersvud erining ishiyam daromadli da u shundan keyin yana gazetaga mukkasidan tushib kerrining g'amgin va umidsiz boqishlarini payqamadi missis vens kiraman deb va'da berdi dedi kerri taraddudi ham juda cho'zilib ketdi da shunday emasmi deb qo'ydi gersvud istehzoli qilib gersvud missis vensni pulni po'choqcha bilmaydigan ayol deb bilganidan unga unchalik hushi yo'q edi nima desamikin kerri gersudning gapidan ancha muncha jahli chiqib javob berdi uning kelishini ehtimol o'zim xohlamagandirman o'ziyam o'lguday yengiltakda deb qo'ydi gersud takdor qilib faqat puli ko'p odamgina unga baravarlashishi mumkin bilishimcha mister vens unchalik mashaqqat chekayotgani yo'q kerri ham bo'sh kelmadi Toppa to'g'ri gersu kerrining shamasini juda yaxshi tushungan bo'lsa ham oyog'ini tirab turaverdi biroq uning umri hali tugagani yo'q u ham boshqalarga o'xshab yer parchim bo'lishi mumkin uning so'zlaridan qandaydir tuban jirkanch ma'no sezilardi ko'zlari ham yovuzlarcha qisilgan go'yo shu topda bular ham yer parchim bo'lsalar ajab emas degan xayolda ishi o'ngidan kelganlar tomonga hasadli nigoh tashlayotganga o'xshardi o'zining ahvolini esa o'ylamas bu gapirishga ham arzimasdi gersuddagi ilgarigi dadillik va mustaqillikning qoldiqlari ana shunda namoyon bo'ldi u kun bo'yi uyda o'tirib boshqalarning ishlari haqida gazetalardan o'qirgan gohi qoaxı gohida yana avvalgiday dadil tortib ketar bu esa nimasi bilandir ilgarigi tirishqoqligiga o'xshab ketardi o'shanday paytlarda ko'chalarda behuda sarson bo'lib yurish naqadar azobligini ish qidirishdan rasvo narsa yo'qligini ham unutardi go'yo shu so'zlarni aytmoqchi bo'lganday birdan mag'rur qat kelib qolardi o men hali yana u bo'larga qodirman men butunlay chiqitga chiqqanim yo'q istasam bas hali ko'p narsalarga yetisha olaman gersvud ana shunday kayfiyatda goho kuchi oshib ketganligini sezib soqolini qirtishlardi da yaxshilab kiyinib qo'lqopini kiyib yo'lga tushib qolardi biroq bunda bemaqsad laqillagani laqillagandi uning shaharga chiqishi ko'pincha barometrga bog'liq edi uning shunchaki shaharga borgisi va nimadir qilgisi kelardi biroq bunaqa baytlarda uning puli ketib qolardi u poker o'yini bo'ladigan bir nechta joyni bilardi ratusha yaqinidagi mayxonalarda ham tanishlari bor edi ulardan birortasi bilan uchrashib u uyuk, yoq bu yoqdan valaqlab o'tirish ham Gersutni uncha muncha chalg'itib turardi gersudning o'zi ham bir zamonlarda pokerni yaxshi o'ynardi do'stlari davrasida yuz dollar goh undan ham ko'p pul yutib olgan paytlari bo'lgandi biroq o'sha paytlarda buncha pul o'yinni qizitishga tashlangan cho'g'day tuyular chunki yutuqda gap yo'q edi da endi bo'lsa gersudning xayoliga yana poker o'yini kelgandi men yuzmi 200 yuz dollarmi yutib olsam bo'ladi axir o'yindan hali qo'lim chiqib ketganicha yo'q ku o'yladi u nafsilambirini aytganda gersud buni ko'p marta ko'nglidan o'tkazganidan so'ng fikrini amalga oshirishga jazm etdi u birinchi marta borib qolgan qimorxona kechuvchilardan birining yaqinida uest streetdagi qandaydir qovoqxonaning ustida edi gersud bu yerga bir necha marta kelib ketgandi bu yerda bir necha stolda o'yin ketardi gersud esa biroz vaqt tomosha qilib turdi Ozozdan tikilayotganiga qaramay bankada ancha muncha pul yig'ilib qolganigi ham uning nazaridan qochib olmadi. menga ham bering chi dedi u o'yin boshlanishi oldidan u o'ziga stul olib kartalariga qaradi boshqa sheriklari esa yangi qimorbozga zimdan sinchiklab tikilishardi oldiniga gersudga omad mutlaqo kelmadi ke unga 5 ta har xil karta tekkanidan biror narsa yutishdan sira umid qilmasa bo'lardi o'yin esa bu paytda endigina boshlanayotgandi Men bo'ldi qilaman, dedi u. U qo'lida shunaqa kartalar bo'lgandan keyin dastlabki dovni yutqizishga majbur bo'ldi biroq pichadan keyin toli unga qiyo boqib provardida hamyonida bir necha dollar yutuq bilan ketdi gersod ertasiga maishat va yutuq izlab yana qimorxonaga keldi bu safar karta suzilayotganda o'ziga o'zi qilganday uchta karol olsa bo'ladimi uning ro'parasida tamani holda o'ralashib yuradiganlardan ko'rinishi jangari navqiron irlandiyalik o'tirardi unga yaxshi karta tekkandi gersvud raqibining dovni oshirishdagi tirishqoqligi va o'zini sovuqin tutishidan hayratda edi mabodo bu kimsa yolg'onga o'tsa bormi uni ham qotirib tashlasa kerak deb qo'ydi ichida gersvud o'zining kartasidan shubhasi orta boshlasa ham mutlaqo sir boy bermay o'tirar yoxud shunga harakat qilardi bu narsa ilgari unga qo'liga chiqqan kartaga amal qilmay raqiblarning fikr va kayfiyatini bilib olishni ma'qul ko'radigan ba'zi bir qimorbozlarni laqillatib ketishida qo'l kelgandi endi bo'lsa raqibining kartasi qo'limdagi kartadan durust bo'lsa kerak vaqtida bo'ldi qilmasam u oxirigacha bo'sh kelmay so'nggi dollarimni yutib olsa ajab emas degan rasvo fikrni hech miyasidan chiqarib tashlolmasdi axir karta yaxshi chiqqandan keyin mo'may pulni urib ketish kerak da do yana oshirsa bo'lmaydimi yana uchta qo'yaman dedi irlandiyalik navqiron yigit bo'lmasa beshta bola qolsin javob qildi gersud fishkalar uyumini yaqinroq surib Yana shuncha bo'lmasa. gersudning raqibi shunday deya bankka qizil fishkalar uyumini qo'shdi menga yana fishkadan bering gersud qimorxona ma'muriga o'g'irlab unga pul uzatdi gersud fishkalarni olib dovni berkitganida yoshgina irlandiyalik masxaromiz irshayib qo'ydi yana beshta dedi irlandiyalik gersudning peshonasidan ter chiqib ketdi o'yin uni tobora girdobiga tortar agarda uning moliyaviy qudrati nazarda tutiladigan bo'lsa jinday haddidan ham oshgandi bankda endi gersudning yonidan chiqqan oltmish dollar bor edi gersud tabiatan mutlaqo qo'rqoq bo'lmasa ham birdan shuncha pulidan ayrilib qolishi mumkinligini o'ylaganida a'zo badani bo'shashib ketdi u taslim bo'ldi u endi o'zining yaxshi kartasiga ishonmay qo'ygandi sizda nima deb so'radi u sherigidan o'yinni yoparkan uchlik bilan ikkilik dedi u kartalarni ko'rsatib gersodning qo'li shalvirab qoldi men bo'lsam sizni qo'lga tushirdim deb o'ylovdim Gersvud arang eshitiladigan qilib g'o'ldiradi yigit hamma fishkalarni oldiga to'dalab oldi Gersvud bo'lsa xonadan chiqib ketdi u zinadan tushayotib to'xtadi da yonida qolgan pulini sanadi 340 dollar deb qo'ydi u shivirlab mayxona yopilgandan beri ancha muncha puli ketib qolibdi ya gersud uyiga qaytgach bundan buyon karta o'ynamaslikka qat'iy ahd qildi kerri missis vensning albatta kirib o'taman degan va'dasini unutmaganidan gersudga ta'sir ko'rsatishga yana bir marta urinib ko'rdi u gersudning o'ziga qarab yurish haqida kuyib pishardi gersvud o'sha kuni uyiga qaytib odati bo'yicha eski narsalarini kiyib oldi endi u kechgacha o'sha kiyimida yurardi qani aytchi nega hadeb eski tuskilaringni kiyaverasan deb so'radi kerri gersvuddan uyda yangi kiyimda yurishning nima hojati bor gersvud savolga savol bilan javob berdi